Assalomu o'rtoqlar. Karuchi bunaqa gaplar. Endi buni o'zlaring ham bilasizlar. Sudga hech qanaqa o'sha yangi sudga asos qolmadi. Endi mana shu hozirgi 3 sudni yutsa ham katta gap. Bu bundan oldingi videomga aytdim. Agar shu sudlar orqali yutib qarorda olsa, mana shu yordam bo'ladi menimcha hammaga. Atak yangi suddan foydasi yo'q. Gruppaviy suddan endi odamni o'zim ham bir o'zim topshiraman desa, bu ham bir katta risk. Endi har kim o'zini buni nima qilish kerak? Shu qarorga kelish kerak. Atak yangi sudlardan umuman menimcha foyda yo'q. Keyin mana o'zi odamlar ba'zi odamlar chiqyapti. Men o'zim bersam qancha bo'ladi? U bu dedi. U borgan sari u narsa qimmat bo'ladi. Borgan narsa qimmat bo'ladi. Menimcha bu narsaga ko'p odamni qurbi ham yetmaydi. I men o'ylaymanki shunaqa bo'lishi ham kerak. U hamma bir o'zi bersa, u farqi nima? Gruppavoy berdi chiki, gruppavoy berdi. Nimayu? 10 ta 20 ta odam adilla deyli birda berdi nimayu? Bunaqa narsalar O'zbekistonga agar o'zi odam sud bermoqchi bo'lsa, bitta, ikkita ko'pi bilan 3 ta bo'lishi kerak. O'zi 10 ta 15 ta odam men bir o'zim beraman desa, uni foydasi bo'lmaydi. Shuning uchun men o'ylaymanki, advokatlar pulni juda ham qimmat qiladi, qimmat qilishi kerak. Chunki u arzon qilib odamlar bir-biri o'zi agar men sudga beraman desa, bar foydasi bo'lmaydi. U shuna qilish kerakki, u O'zbekistondan shu qancha o'zi qolgan odam. Shundan bitta yo ikkita qo'shilsin. Bo'ldi. Rasman men shunaqa deb o'ylayman. Xo'p, endi bu haqida gapirdik. Ana endi og'ziman nimani o'z kuchini endi nimaga sarflayman? Mana bizada atkaz olganlar bor. Mana shu atkaz olganlarga biz sudga bermoqchi plan bo'yicha bo'lmayapti. Chislolar bo'yicha mana shu ishni mana shu ish orqali, mana shu sud orqali atkaz olganlarga viza berish. Bu birinchisi. Ikkinchisi AP ga tushganlarga viza berish. Mana shu. Hozir maqsad ana endi mana shu bo'lish kerak. Mana shu odamlarga viza ober olsak, mana shu odamlarga sud orqali yutsak, mana shu odamlarga yordam bersak, menimcha o'ylaymanki, shu bilan 22 ni yopsak bo'ladi. Atak boshqalar endi faqat kutish kerak. Sabr. Mana O'zbekiston uje mana ko'rdim 2,5 mingta odamni uje chaqirgan. 2,5 ta odamni chaqirgan avgustgacha. Endi sentyabr qoldi. Sentyabrga yana 500 ta odam bo'lsin. Endi hozir men nimaga 500 ta odam deyapman? Nimaga 2,5 mingta odam deyapman? Bu 2,5 mingta case emas, 2,5 ta odam, bilasizlar? Case'lar qancha? 800 ta case bo'lganmi? Yana sentyabrga yana 500 ta odamni chaqirsa, bir 150 ta case, uje qancha 3,000 ta odamni chaqirgan bo'ladi. 3,000 ta odam. O'zi O'zbekistonga 3,800 da viza beriladi. Qoida qonun bo'yicha, endi protsent bo'yicha. Shuning uchun agar bular yana 150 ta odamni chaqirsa, uje bo'ldi. Uje maksimalni darajada ishlagan bo'ladi. Uje hech qaysi sud qanaqa qilib buni yutadi sudni. Nima deydi? 3,800 tadan biz 3,000 tani chaqirdik. Chaqirdik. Nima advokatlar nima deydi? 3,800 dan faqat 3,000 tani chaqirdi, 800 qolib ketdi deydimi? Shuning uchun bu nima? Bu asos emas. Men o'ylaymanki, asos emas. Shuning uchun sudni foydasi yo'q. Kelajak foyda sudni hozir qiladigan ish mana shu APlarni AP dan chiqarish, atkaz olganlarga maksimal darajada vizasini qayta ko'rilib, viza berish. Mana shunga kuchni sarflasak, endi men o'zimni aytayapman. Mana shunga kuchni sarflasak stoit. Mana shunga kuchni sarflash kerak. Yangi sudga o'zi kuchni sarflash, Toshkentni sudga beramiz, u bu menimcha buni foydasi bo'lmaydi. Mana shunaqa gaplar o'rtoqlar. Hammaga rahmat va hammaga omad.